Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz o'qib turgan ekanlar jamoa bilan. Orqadan bir kishi Allohu akbar kabira valhamdulillahi kaseera va subhanallohi bukratan va asila debdi. Namoz tugagandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozirgi gapni kim aytdi dedilar. Orqaga qarab. Desa, haligi kishi menman debdi. Hayron qoldim degan ekanlar. Siz shu gapni aytganingizda osmon eshiklari ochilib ketdi dedilar. Nima degan bo'lsangiz ijobat bo'ldi dedilar. Bu voqeani aytib berayotgan buyuk sahobiyning o'g'li Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomdan shu gapni eshitganimdan beri mana shu duoni tark qilmayman dedilar.